Uyalmaysizlarmi, qaynonalar? Bir qaynona aytyapti-da. Meni, deydi, kelinim onasinikiga boraveradi, opasinikiga, singlisinikiga, amma xolasinikiga, biram qarindoshlari ko'p. Qarindoshlarinikiga boraveradi, deyapti. E? Keliningiz bechora qarindoshlarinikiga bormasdan qayerga borsin? Diskotekaga borsinmi? Bo'lmasam siz, xudo xola, yetim kelin oling. Yetim qizni kelin qilsangiz, ota-onasi ham bo'lmaydi, hech kimi bo'lmaydi, hech yerga bormaydi. Ha, yo'q, yetim qiz ham bo'lmaydi, yetim qizni ham dugonalar bo'ladi-da shu детдом ida. Siz robot kelin oling. Robot kelin olsangiz, ota-onasi ham bo'lmaydi, opa-singillari ham bo'lmaydi, dugonasi ham bo'lmaydi. Yeyman ham demaydi, ichaman ham demaydi, kiyaman ham demaydi. Tokka suqib qo'yasiz, zaryad oladi, xizmatingizni qilaveradi, moldek yuraveradi atrofingizda. Robot kelin oling siz. Shunda hech yerga bormaydi. E? Endi bunchalik emasda endi, xudo xohlalar, kelin bechora endi onasinikiga, opasinikiga, singillarinikiga boradi-da. Sizga uni hamma yoqdan voz kechib qullikka bergan yo'q. Ota-onasidan kelinlarni xabar olishga haqqi bor. Endi kelinlar, sizlar ham cheringizdan likillab ketavermanglar-da endi onamni ko'raman deb.